Islomning ramzi sifatida biz ko'pincha oy shaklini ko'ramiz. Bu tunda ham ibodatingni unutma deganimi yoki boshqa ma'nolari ham bormi? Oy shaklini islom ramzi qilib olish dastlabki paytlarda bo'lmagan, balki buyuk Sulton Muhammad Fotih rahmatullohi alayh Qustantiniyani, hozirgi Istanbulni fath qilishga tayyorlanayotgan paytida katta harbiy tayyorgarlik ko'rganlar. U kishi juda uzoq davom etgan urinishlardan so'ng Qustantiniyani fath qilib, islom yerlariga qo'shish niyatida g'ayrat ko'rsatganlar. Shunda qurug'lik tarafdan uzoqroq qarshi tarafni nazarini jalb qilmaydigan yerlarda kemalarni qurdirib, jang kemalarini tayyorlaganlar. Va kechasi quruqlikdan kemalarni tagiga qo'lalarini qo'yib, dumalatib olib kelib, ko'rfazga tushirib turib, suv bilan kemalarda borib, kechasida demak dushmanni g'aflat uyqusida bosishga harakat bo'ladi. Ana shu o'ta ehtiyotlikni talab qiladigan, birovning sezib qolmasligini talab qiladigan harbiy bir holatda harakatni boshlash uchun tunda paydo bo'ladigan oyni belgi qilib olingan. Hamma har tarafda o'zini joyida, mavqeida tunda poylab turadi, shay bo'lib hozirlanib turadi. Oy ko'rinishi bilan darhol hamma birdan harakatga tushib, kemalarini ko'rfazga, suvga tomon intilib olib boradilar, suvga tushiradilar va suv orqali o'tib Qustantiniya shahrini fath qiladilar degan bo'lgan. Va xuddi shu ishga amal qilingan, Qustantiniya fath qilinib, islom diyoriga qo'shilgan va dunyodagi eng katta harbiy amaliyotlardan birida musulmonlar zafar quchganlar. Ana shundan keyin oy shaklini Turk sultonligi musulmon olamini ramzi qilib olgan. Mana shu tushunchani bilishimiz kerak. Bu yerda tunda ham ibodatingni unutma degan gap yo'q. Buni odamlar o'zi alal aql shu savolni beruvchi tinglovchimizni xayolidan o'tgan narsa bo'lishi